Assalomu alaykum, hurmatli onajonlar, bizni ko'rsatuvimizni maroq ila tomosha qilayotgan opa singillar. Assalomu alaykum, aziz bolajonlar. 8-mart bugun onajonlar bayrami. Yo'llariga poyandoz dasta gullar bog'laman. Faxriyor. Nima? Bugun 8-mart ekan. Shu munosabat bilan mana shu gulni senga taqdim qilaman. Ol. Abbos jahlimi chiqarmagan, o'zi yaxshi kayfiyat bilan keldi. Nima jahling chiqadi? Olib qo'yaverma, senga. Elindan shu, ol. Bayram qizlarniki bo'lsa, nega menga beryapsan? Nima, mumkin emas, nima qildi? Olib qo'yaver endi. Bor semla chiqmayman. Joyingga qayt, joyingga qayt. Qayt, qayt. Ey, gapingga e'tibor ber, 8-mart onajonlar bayrami deyapman. Oyingga berasan buni. A, oyingami? Hamma boshlovchiga berib chiqdim, oyilarga berasizlar deb. Keliningga berasan buni. Bo'ldi, rahmat. Rahmat. To'ba qildim. Menda shunaqangi bir yaxshi do'stlaring bor, qadrimga yetmaysanlar. Bir tinga bilmaysanlar. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat Abbosxon. Arzimiz, arzimiz. Bu mehmon taklif qil. Kutib qoldi. Bilasanmi kimligini? Bilasan? Yo'q. Yo'q. Hozirmi? Joyida. Bu taklif qil. Boshla. Xo'p. Marhamat, bugungi mehmonimiz jozibali, latofatli. O'zlarini qo'shishlar bilan barchamizni dillarimizni shod etgan Shahzoda. Bir qadam qoladi yetishgan menga, lekin-chekin olmas nega orqaga, qo'rqamizmi baxtli bo'lishga. Assalomu alaykum Shahzoda opa, yaxshi keldingizmi? Xush kelibsiz. Assalom, yaxshi. Assalomu alaykum Shahzoda opa. Siz bilan ko'rishib turganimizda juda ham xursandmiz. Mana ham juda xursandman. 8-mart bilan tabriklayman. Gulni berib yo'q, qirmay olasan. Mashhur sizga. Rahmat, katakon. Marhamat, joyingizni egallang, biz esa boshladik. Ko'rsatuvni boshida sizga ajoyib va sehrli choyimiz bor. Rahmat. Bugun bayram bo'lganligi tufayli bunga yangi xususiyat qo'shdim, Faxriyor. Yana qo'shdingmi? Ha, yangi xususiyat qo'shdim. Bilasizmi qanaqa xususiyat? Bu choyni ichsangiz, bugundan boshlab faqat o'zbek tilida gapirasiz. Ko'chada ham, uyda ham farqi yo'q, o'zbek tilida gapirasiz. Rus tilini tushunmaydigan bo'lib qolasiz. Lekin yana buni xususiyatlari bor. U bolalikka qaytaradi. Yolg'on gapira olmaysiz va 100%gacha kayfiyatingizni ko'tarib yuboradi. Xo'p. Marhamat, tartib ko'ring. Sekin-sekin savollarga o'tamiz, Faxriyor. Bugun bayram bo'lgani uchun sizga qalti savollar yo'q, tanqidiy savollar yo'q. Faqat bitta narsa kelishib olaylik hozir. Bilamizki, sizning asl ismingiz Zilola Musayeva. Ha. Sizni biz hozir Shahzoda deb chaqiraylikmi yoki Zilolami? Bilmayman sizga nima ma'no. O'zingiz qaysi bir qiling? Shahzodami? Shahzoda desanglar ham yaxshi bo'ladi, Zilola ham desanglar yaxshi bo'ladi. Shahzoda Zilola deya olmaymiz endi, bittasini tanlang endi. Namuncha Shahzoda. Tushunarli Zilola opa. Xo'sh. Davom etamizmi Faxriyor? Ha. Nimaga beramiz endi? Endi bolalikka qaytsak. O'o. Nima deysan? Shahzoda fan bolaligi nafaqat tomoshabinlarga, meni o'zimga qiziq. Jajji bun. Mashincha Shahzoda qanaqa bo'lgan? Farg'onada tug'ilganman. Aha. Juda ham uyachang. To'xtang, siz Farg'onada tug'ilmagansiz? Radomda tug'ilgansiz. Farg'onada tug'ilgan. Katta joy bo'lsa. Farg'ona roddomda tug'ilgan. Farg'ona roddomda tug'ilgan. Ha? Juda ham uyatchan qiz bo'lganman. Hozirgidek. Bilmayman, hozir qanaqaligimni. Qarindoshlarim hali ham hayronda, qana qilib shou biznesga shu qiz kirgandilar. Hamma hayron, hamma lol. Hamma hayron. Kinarli. O'zi bog'chaga borganmisiz? Albatta borganman. Kim bog'chaga bormaydi? Masalan, men bormaganman. Nimaga? A, bog'cha opamiz bizani uyimizga kelgandi. Ko'ryapsiz. Qaysi bog'chaga borgansiz? Esimda yo'q. Farg'ona, Farg'ona shahrida bog'chada. Bog'cha bezni ismini eslasizmi? Yo'q, eslolmayman. Bog'cha bezni ismini eslamaysiz? Eslolmayman. Birinchi o'qituvchingiz maktabda eslasizmi? Anna Gennadyevna. A? Anna Gennadyevna. Rus maktabda o'qiganman. Maktab davrlaringiz qanaqa o'tgan? Xursandchilik bilan juda ham yaxshi o'qiganman. Aha, yaxshi o'qigansiz. Yaxshi o'qiganman. 5x5. 25. Shuni bilaman. O'zim ham shuni bilaman, shuncha savol berdim. Faqat ko'p gaplashardim.
yonida o'tirgan qiz bilan. O'zi necha partada o'tirgansiz? Birinchi partada Natella bilan o'tirganman. Birinchi partadan yilma-yil oxirgi partaga ko'chib ketdim. Menga o'xshab, o'zi ko'p gaplashganimizga Natellani oxirgi partaga o'tkazilgan. Qarang, sizni deb o'sha qiz oxirgi partaga o'tirgan. O'zi alochili birinchi partada o'tiradi-da, menga o'xshab. Faqat 5 olganmisiz? Yo'q. Faqat 5 olmaganman. 3li ham bo'lgan, 2li ham bo'lgan. 3li bo'lmagan. 4 bo'lgan. Hamma san'atga shunaqa deydi. 8 kere 8. 8 kere 8. Men bilar ekanlar. Xo'p, mayli, tushunarli. Hop, dugonalar bilan urushib turarmi deysiz? Janjal bo'ladi-ku. Sen kimsan, nima deyapsan? Yo'q, to'kib yubordim. Umuman, qiz bola bilan hech qachon urushgan emasman. Va bilasizmi, ozgina qotiroq bo'lganimda уже 5-chi klassdan boshlab sinfdan hisobidan choydan iching, iltimos choydan iching. Sinfdan boshlab. Aha. Gapirayotgan payt choy iching, shaxzoda. O'g'il bola bilan gaplashganman, o'tirdim. Gaplashgan. Ha. Eshitdim, aloch qiz bo'lgan. Не знаю почему, но с детства я находила общий язык с мальчиками больше. Hozirim eng yaqin o'rtog'im bu Davron bo'ladilar, уже 12 yil o'rtog'i biz. Do'stimiz. O'g'il bola bilan yaxshi ishlaganlar, to'g'rimi? Endichi mana 8-chi marta bolalik yillarda ham bo'lgan, to'g'rimi? Bolalar sovg'a berishganmi? Ha. Birinchi 8-chi marta olgan sovg'angiz maktabda. Shokoladka. Shokolad? O'sha vaqtlarda qo'shiq aytishni boshlaganmisiz? Yo'q, umuman. Ashula aytmaganman. Xayolimda ham bo'lmagan shu narsa qo'shiqchi bo'lganimmi? Umuman. Bolalikda demak bu iqtidoringiz bo'lmagan? Yo'q. Qachondan sezib qolgansiz bu iqtidoringiz? Sezmaganman, aranjirovchiklar va prodyuserlar sezib qolgan shu narsani. Qachon yoshingizda sezib qolgan tomoshabinlar bo'lsa? 19 yoshda. 19 yoshingizda. Aha. Keyin nima bo'lgan? Kompyuter ham san'atga, mayli o'xshatib. Yuringlar, qo'sh aytamiz, klip olamiz, chiqaramiz, ko'taramiz. Eng yaqin o'rtog'im bilan Natella. Maktabda o'qigan. Biz bilan birinchi partada o'tirganimmi? Shu qiz bilan guruh qilganmiz, jonim guruhi. Jonim guruhi? Voy, kimdan chiqqan bu nomni tanlash? Jonim. Bu nomni Tahir Sadiqov bergan. Aha. Va Vagif Zakirov. Ha, keyinchi? Keyin bu guruh 2-3 yil Natella bilan o'tib ketadi. Eshitmaymiz. Qarama ko'zlarimga, shunaqa shular bo'lgan, keyin o'tib ketadi. Qani bir turqa. Shahzoda xonimni birinchi aytgan qo'shiqlari tomoshabinlar sizlar uchun. Ha, birinchi. Qo'shig'im yo'q, shu bo'lmagan. Qaysi bu? Uyalmagin, yashirmagin, shirin sevgi, ayamagin, ayamagin. Shunaqa qo'shiq bo'lgan. Oy, o'zingiz yozganmisiz? Yo'q. Internetdan olganmisiz? Yo'q, Vagif Zakirov yozgan shu qo'shig'imni. O'zingiz ham nimadir qilganmisiz? Uni yozgan, buni san'atga bo'ynib qo'ygan. O'zingiz nima qilgan? Вообще до сегодняшнего дня песни создают, конечно же, профессионалы, но o'zbek tilida gapiramiz, пожалуйста. So'zlarini. Ana, bo'lar ekan shunda. Mavzusini. Albatta, men beraman. Xo'p, bitta shaxsiy savolim bor sizga. Xo'p. Endi Nator, ha. Nimcha savoling ko'p, ey. Yana shaxsiy savol bilan qachon ko'rishasan, berib olaver savollarni. 8 yildan xafa bo'lmanglar. Nimaga chiroylisiz? Sabab nima bu? Men o'zimni chiroyli deb hisoblamayman. Yo, mana biz hisoblaymiz-da, nima uchun hisoblaymiz? Bilasizmi, nimaga sizga shunaqa tuyuladi? Balkim постоянно kulganim uchun. Odam постоянно kulib ochilib yursa, chiroyli ko'rinadi. Yo'q, shu kulgi tabassum odam chiroyli qiladi. Nu, men uchun shunaqa. Aslida. Qo'y. Siz uchun bayramning eng katta sovg'asi nima? E'tibor. Faqat 8-chi martda emas, ayol kishiligiga ko'p e'tibor berilsa, ayol kishi juda ham xursand bo'ladilar. Sovg'alarga to'xtalsak-da, siz uchun eng zo'r sovg'a qaysi biri bo'lgan? Bo'lishi mumkindir. Eng zo'r sovg'a men uchun bu meni birinchi o'g'lim, va ikkinchi o'g'lim, Salih va Xalid. Nimaga hozirgi kunda kinolarda ko'rmay qoldingiz? Yo'q qoldingiz, chaqirdi qidir qolishdi. Yaqin orada serialga taklif qilishdi. Serial? Qaysi serial?
Ну, хозирча бу сир. Биза графикамни кўрибмиз. Вақт топсак, албатта тушамиз. Аҳа. Яхни у ана Шаҳзода опани филмларда кўрар эканмиз. Эй, мен ўйладим шу Улуғбек Қодиров бор-ку? Америкага кетганлар шу юқ қолдим деб ўйладим. Ўшанга. Йўқ. Улуғбек Қодиров мен учун дўст, укам бўлади. Чунки Улуғбек Қодиров ҳеч ким билмайди мендан кичкина. Укам бўладилар ва дўст. А шуни Улуғбек ўзи нима кесиб Америкага? Билмадим. Манимча яхши рол беришгандир ёки яхши гонорар. Биттаси нима деди кеча таксиги қолсам, улуғам кетди деди. Нимага десам грин карт ютиб олди, мен нимадирлар деди. Йўқ-э, туба қилди деди. Одамларни ҳам қарай. Нима ўзи кетдилар, билмайсизми? Билмайман. Нима сиз гапирибсиз? Қандай билдингиз? Туба қилди деди. Нимага мана шу ўйнаган ролларингиз бир-бирига ўхшаб кетади? Ўхшаб кетадими? Ҳа, партнёрингиз ҳам ўхшаб кетади бир-бирига. Фильм билмайман, режиссёр биттами, худо билади ёки сиз бошқача ролда ўйномайсизми? Режиссёр битта. Ҳаммаси бир. Да. Режиссёр битта. Энди мен ҳам режиссёр бўлмоқчиман, катта бўлсам. О, сизни фильмга таклиф қилсам, келасизми? Худо холаса. Сценарий яхши бўлса, албатта келаман, тушаман. О, ана. Ertaga film olaman. Yangi baxtiyor ko'rasan. Ertaga shaxsan filmni chiqaraman. Marhamat. Siz uchun eng yaxshi yaqin dugona kim? Nilufar Usmonovami yoki Shahzoda Matchonovami? Kim? Aytolmayman. Nimaga? Nimaga? Chunki ikkalasi ham o'rtoq. Har birini o'z joyi bor. Aytolmayman. Nilufar ham, Shahzoda ham. А? Кули. Шахзода Матчонова, албатта Нилуфар Усманова. Нимага ҳозирги қўшиқларингиз олдинга қараганда хит эмас, масалан, тўрт қадам қолади, ҳаёт, айт, яна кўп қўшиқларингиз бор. Нимага ҳозирги кунда сал сусайди? Нимага соғинб хит эмасми? Уларга қараганда хитми? Қўллар тепага хит эмасми? Адами хит эмасми? Нимага? Нимага? Сабаб. Ман учун ҳама қўшиғим яхши, чунки ман ҳар бир қўшиғимни боладек яхши кўраман. Вот ман учун ҳама қўшиқларим хит. Чунарли. Яна 10 йилдан кейин қанақа ашулалар чиқармоқчисиз? Қанақа мавзуда? Нима деб ўйлайсиз? Қанақа қўшиқлар яратасиз 10 йилдан кейин? Мисол келтиринг. Биласизми, ман ўзимни шунақа одамларга киргизаман, а? Faqat real hayotimda yashayman. Real Madridga jo. Barsamasmi? Real hayotda yashayman. Real hayotda ekanman. Siz ketib qolmayman. Hali o'ylamadim shu narsani. Aziz va muhtaram teletomoshabinlarimiz, ko'rib turganingiz Milliy telekanalda MTV Show Kids ko'rsatuvi bizning bugungi mehmonimiz ajoyib latofatli, chiroyli, go'zal opamiz Shahzoda opamiz. Va bizning bosh homiylarimiz Indidim kiyim markazi va Nutlet shirinliklari. Hamda Smart Baby tagliklar. Yo, o'zingiz chikki qo'shig'ingiz yaralish qachon bo'lgan? 2012 oxir. Yo, qayerdan kelgan bu mavzu sizga? Uno klipi yozib chiqana, kitobchida aylanaver. Bu mavzu rejissyor Sanjar Matkarimov bergan. Va albatta hamma so'rashyapti, qana qilib shu klipda Chiko shunaqa o'g'lingizga o'xshab qolgan. Chunki o'g'li sochlari jingalaydi. Ha. Vu. Shu klipga rasm chizganida meni kichkinaligimni rasm olishgan. Shuning uchun o'xshagan. Yo'q, qo'yli. Chazdimi? Shu nimaga ko'p reklamalarda sizsiz? Hamma joyda sizsiz. Reklama, ko'chada official faqat reklama. Shaxsan men buni tasvir qilaman, Nasiba hali ko'p reklamani rad etyapmiz. A, bu kamligi. Kamligi. Bu o'zingizga yoqadimi reklama yoki chiroyli, yaxshi estetik narsalar bo'lsa, albatta menga yoqadi. Aha, tushunarli. Shahzoda, shu bitta savolim bor-da. Eshitishimizga qaraganda sizni Yevropa mamlakatlarida juda ham mashhur ekansiz, juda ham hurmat qilishar ekan. Bu hurmatga qanday erishdingiz? Yevropada o'zimizda emas. Chet el xonandalari hammasi tanir ekan, chet el mamlakat ko'plar bilan duet. Agar qarshi bo'lmasangiz, faqat shu
جوابын рус тилида айтсам. Ага. Вемер. Я себя считаю достаточно очень удачливым человеком, и всегда с детства так было. Я была очень удачливая. Омадли богам, а? Надлим, да? И так получилось, что вот, допустим, первый композитор Кости с Балкании, который предложил мне дуэт, он вышел на нас, на нашу компанию через интернет. Он увидел мои ролики в Ютубе и предложил спеть дуэт. Костя работал еще с австралийским певцом Фейди, который сейчас знаменит по всей Европе. Когда мы записали дуэт с Костей, Фейди увидел наш дуэт, тоже захотел спеть трио. И так получилось. Потом еще с Румынии группа «Акцент», наверное, многие их знают, тоже вышли на нас и предложили записать дуэт «All Alone», который очень впоследствии стал очень популярным в Голландии. И, кстати, вы, наверное, знаете, что я стала послом Ла Лиги в Испании. Я поинтересовалась тоже, когда поехала в Испанию, откуда вы знаете меня как певицу, как вы вышли на меня. А в Голландии, оказывается, проходило какое-то мероприятие Ла Лиги, и они увидели по телевизору наш дуэт с «Акцент» и вышли на нас, как на меня, как на певицу Средней Азии. Ну и вот так по цепочке все получилось. Кошерна кайсыл айтасыл, инглистыл, да? Инглистыл, да. Испантыл, да, бар. Битте ишпеймез, ма кайсы бар эйн машгур боген? Сынын назарызда. Хабиби бар, білесілі, рустыл, да? Итберин, итберин. Я погасла, зажги меня снова, даю тебе слово, что к огню я готова. Тогда обниму, сделаю с нами, к тебе одному, ну что будет с нами? И сюда мы? И сюда мы. И сюда мы? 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 Мы фақат узбей тілі айтыған қошында есіндам. Шындеймі, е? Қайсы қошығын? Хамы қошығыз біліма? Қайсы қошығын? Қолың қошығыз айтын, мен сізге сөзлерін айт берім. Әтін. Қошығы айтын, сіз қайсы бірін айтын? Тілайман. Тілайман? Тілайман, тілайман. Бақты... Тілай, сөзгі сөзгі мұхабады. Ән, сөзгі мұхабад, мен ярышмейдің. Қаны барча қызлар қамы қоллар тепеге, кімді неке оқ ұзық еқ тезлақ тақын қолы көке, чал бөй, дейді бөл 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 б Judayam mehribon. Albatta mehribon, chunki men kichkinaligimdan postoyanno aytardim, menda faqat qizlar tug'iladi. Qizlarni yaxshi ko'rardim, kichkina qizlarni. Потому что маленьких девочек можно так красиво одевать, как кукол. Я всегда была уверена, что у меня будут только дочки. Поэтому, если у меня будет келин боса, у меня будет обязательно она самой любимой, самой желанной. И в первую очередь она будет моей подругой, достом воля для. Узкий интерпоясывать. О, что бита сол? Масалан, айп ишкап койсез, кемедер койн оғыртып койсез, да, масалан? Білдейіз, оны көйін ауырттейсіз, сізден қапа болды. Ай, бізді қана қасы кей үшке қаракет қылас? Агер ма қапа қысам, попрошу прощения. Фақат ұзыр сөресіз ма? Қана қасы өресіз ұзыр? Ұзыр сөрешам, ой, бір қиын ешкі ағыр. Тағдан ап келіп, бағдан ап келіп, ағырды ұзыр дейді көп. Ман үшін, я думаю, что если я знаю свою вину, ясно, что я не права. Это совершенно несложно. И так как я уже взрослый человек, для меня несложно попросить прощения. И я думаю, что... Ну, конечно же, это должно быть двухсторонне. Если человеку, которого я прошу прощения, если он это понимает, это будет двухстороннее.
Ну, бывают такие моменты, когда я могу строго поговорить со своим старшим сыном. Потом, чуть позже, я сажаю его рядом и начинаю объяснять, почему я сказала так строго. Да, и я думаю, что самое лучшее вообще в воспитании детей – это беседовать с ними. Альбатта кобро гяплашкери, соғаладан низбатта, бола блян, ждем коб сухбатлашкери. Сухбатлашамзе, и мы приходим к тому, что я попросила прощения за, может быть, маленький повышенный тон свой, но хотя я очень редко повышаю тон на своих детей. Ага. А кормаса я Вот. Ну, в таком случае, да, бывает, конечно. Ага. Чунарды. Ата-онангиз хақида кам гапирасиз? Хозир улар хақида азгинча маълумотга эга бўлсак. А, жуда ҳам жан гапираргансиз. Қадирдик, интервьюингизни қадирамиз, қош чиқади. Топомедик. Биласизми, чунки отам, онам жуда ҳам, я их очень уважаю, очень люблю. Ага. И я считаю, что это настолько чистое и сокровенное, поэтому я достаточно того, что я не сказала бы, что я очень такой прям религиозный человек, но достаточно того, что я выставляю себя на показ везде, везде мое лицо, это достаточно. Поэтому в последнее время я перестала детей, особенно своего младшего сына, выставлять, и своих родителей тем более. И я считаю, что любовь, альбатта ва мехар, фото, инстаграма фото деймас, а именно в другом. Поэтому мама живет со мной, оймля. Кстати, мама была учительница. Учительница? Устас. Да. Устас. Рустулида. Рустулида. Адамля доктор философских наук боге, философ. Москва до МГУ. Он закончил МГУ, потом аспирантуру. Сначала он был сначала кандидатом философских наук, потом доктором философских наук. Сейчас это тоже бита нарсаки жудеем казахама. Сынды кордам, что стоял, берем анды, беру ардам. Мене, біламыз ки, бұл сізге тарлық рейджайы ек, тоғырсы. Біламыз ки, базы бір санат көлі, мене, көтарлыген сары, қанақыдыр бұрниям сал, нема дейді, баландаш өрерді, мәселі, адамлан менсімасына. А сізде есі, ұмман тез кәрісі. Qancha mashhur bo'lganingizlar, shunchalik insoniy fazilatlaringiz ko'payib-ko'payib, hali insonlar bilan yaxshi chiqishasiz-da, masalan, men bilan ham hozir bemalol dildan suhbat quryapsiz. Buni qanaqasiga bunaqa saqlab qolgansiz? У меня есть по этому поводу своё мнение. Я никогда не считала, что есть какая-то определённая профессия, которая может человека возвышать над кем-то. Человека возвышать над кем-то может его хорошие, добрые, благие поступки. Только тогда он может, и то в крайнем случае, немного возвыситься над человеком, который сделал меньше добрых и хороших поступков. А просто профессия, она, ну, абсолютно не дает права поднимать нос. А тем более моя профессия – это профессия, которая дает радость, развлекает людей и должна только поднимать настроение. Ага. Сейчас вы меня понимаете, что көпірек халқыныз қызметлерді боласыз, идиотті боласыз. Фарзандарызге кем вақыт ажыратсыз? Хапа болыш, неде боласызда? Альбетта хапа болышады. И, как ни странно, старший сын. Кәтті оғылыз хапа болыдым көпірек? Кәтті оғылым көпірек хапа болады. Не дейші? Білмеймін, кәтті оғылым қанақадыр башқача ет омейме? Ну, көбірек хапа болады, көбірек мәнге сүйінады, қатты оғылым. Кішкене оғылым, сейчас новое поколение, ну, вот как вы, очень уверенные в себе дети. И Халид получает достаточно много любви, он растет в полноценной семье, и он получает огромное количество любви, поэтому были даже случаи, когда я прилетала с гастролей, меня не было 5 дней, я захожу с подарками, Халид, привет, и он, а, привет. Но я думаю, что мне от этого легче. А вот старший, ну, почему-то больше суйна для маги. Ага, чинали. Мен ойда айтып отдыңыз, фармада туылген мандыңыз. Охырги мәртті, қарындашларыңыз көріш үшін, қызметтенмес, қачан бар дейсіз? Охырги мәртті, я была месяц
Нет, два месяца назад. И че, алым бардыз? Ха, барген. Чунки Фаргона мы жудаем яхшы көрәм. И ман үчүн Фаргонада башкача хава, башкача суу, башкача оокат. Билмейм. Ман үчүн шунака. Энди уйз чыгырып катта болган жок дер. Ха. Мен якмыйм, тогрумы? Сизни студиябыз маркезге таклиф кылабыз. Ха. To'g'risi, bitirsaga og'zim yarim soat ochilib qoldi. Yarim soat bo'ldi, ochilib turdi. Instagramingizga kirdim, podpischingiz. Shuncha hozir Instagramga prime efir qilasiz, ko'rsatuv kelganingiz aytasiz, chunki juda ham ko'p muxlislaringiz so'rashdi, qachon Shahzoda keladi. Men keldim, men tushib ketsam, ko'rsatuvdagi fikrlaringizni aytib o'tasiz. Va bizni maqtaysiz. Ham o'zini o'ylaydi. Telefoningizni shu yoqqa olib kelib qo'yganman, qarang. Qani aqlli bo'laman. Uzun uncha podpischik yig'ishgan blogerlarni ishlatmayapsizmi buni? Yo'q. Avvalambor assalomu alaykum. Hozir biz syomkadamiz, Show Kids. Assalomu alaykum. MTV. MTV Kids. Show Kids. Assalomu alaykum. 1375 xonajon. Shuntayam. Salom aytvaringlar. Assalomu alaykum. Aqo, gapiringlar yana muxlislaringizga. Assalomu alaykum. Keling. Assalomu alaykum aziz muhtaram. Mana hozir telefon orqali bizni tomosha qilib turgan yurtdoshlarimiz mana bugun kutilgan paytlar keldi. Aytayotdinglar Shahzodani qachon chaqirasizlar deb. Mana chaqirdik Shahzoda opamizni. Mana ko'rsatuv haqida bir fikrlaringizni aytsangiz. Qalay bo'ldi? Yaxshi ko'rsatuv juda ham yoqdi. Aha. O'zbekcha gapirish o'rgatdik tomoshabinlar. Choy ichdim. Sehrli choy ichdim. Albatta juda ham xursandchilik bilan o'tdi. Ko'rsatuv. Rahmat. Endi boshlaymiz kim? Salom. Xayr, omon bo'linglar deb qo'ymaysizmi? Xayrlashamizmi? Ha, hali shartlarimiz ko'p. Xayr. Telegram orqali tomosha qilishadi. Sog' bo'linglar. Eh, bo'ldi shart o'zi. Bitti shartimiz. Shuncha odam kirdi. Birinchi shartimizdan o'tdingiz. Ikkinchi shartim shunday iboratki, Shahzoda opa, hozir sizni biz onalik jihatlaringiz bir ozgina sinab ko'rmoqchimiz. Xo'p. Marhamat, singilchamiz hozir studiyamiz markaziga taklif qilamiz, shartni keyin tushuntiramiz. Keling. Bu singilchamiz hozir bayramga ketishlar kerak, 8-chi mart tadbiri ketishlar kerak. Siz ularning sochlarini chiroyli qilib qo'yishingiz kerak, turmaklab. Turmak yoqmasa boshqa turmaklab qo'yishingiz kerak. Hozirmisiz? Xo'p, harakat qilaman. Yo'q, yo'q, yoqmadi. Yo'g'rimdan bilmayman. Mana harakat. Taroq, mana kerakli zakovka, nima deydi buni? Zakovka. Yo, tara berib bo'ldi, demang. O'zi taralgan. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Biz jurimiz. A jurimizmi? Biz hakamlar hay'ati. Hech o'zingiz sochingizni ham o'rganmisiz? Ha. Qachon? Esimda yo'q. Ha, esimda yo'q. Kimdan o'rgangansiz, Shahzoda opa buni? Kimdan? O'zim qiz bolaman-ku. Ay, qiz bola bu, sochini yo'rtasiz. Xo'sh, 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 xo'sh. Xo'sh. Mana. Yoqdimi? Yoqdimi? Yo'q. Yo'q dedilar. Ha. Ha? Mayli, bu shartimizdan ham o'tib oldik. Sizni kuzatib qo'yamiz. Qoyil qildik. Marhamat. Xayrlashib olsanglar. Xayr. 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 Kuzatib qo'yinglar. Ma. Ma. Sog' bo'ling. Ha. Men qoyil, bu shartimizdan ham o'tib oldingiz. Ana endi esa navbatdagi shartimiz, ya'ni 3-chi shartimiz. Hozir onajonlarimizga, opa singillarimizga bir nima deydi, kayfiyat ko'taradigan sho'x qo'shiq aytib berasiz. Xo'p, jonli ijroda. Qani barcha qizlar ham qo'llar tepaga, kimda nikoh uzuk yo'q, tezroq taqing qo'liga. Ye, qoyil ekansiz. Gapsiz bo'lish mumkin emas. Shartimizni, savollarimizni a'lo darajada o'tdingiz. Yana bir bor rahmat demak, kichkinalar ko'rib kelganingiz uchun. Biz sizni bugun bayram bilan tabriklaymiz. Siz bizga bahoriy kayfiyat ulashdingiz. Bugungi o'yinimizda Shahzoda opa siz g'olib bo'ldingiz. Bu hozir repetitsiyada boshqa to'g'ramiz deyman. Sizga sovg'alarimiz bor. Endi shu kit ko'rsatuvning maxsus sovg'alari. Marhamat, sovg'alaringizni qabul qiling. Olib kelinglar. Vay! Shahzoda opa. Qalay? Mashina. To'rt. To'rt bo'ldi. Kimizami?
فرق yok bu sizga mana bu. Vau! Bu siz so'rasaqda bir gaplashsak qani? Bu men 10 yoshdaman. Aha, qayerda tushasiz bu surat? Toshkentda. Yoshligingiz ham chiroyli bo'lgan ekan. Rahmat. Voy-ey. Shu qo'ylikmi va zakokani oyim o'zi tikib berganlar. Aha. Chu. Endi bir tomoshabinlarni 8-chi marta tabriklab qo'ymaysizmi? Avvalambor hamma ayollarni 8-chi mart bayram bilan tabriklayman. Hammalarga albatta oilaviy baxt va sevib, sevilib yuringlar. Ya, aytganingizga rahmat. Aziz teletomoshabinlar, mana shunday qilib bizni bugungi ko'rsatuvimiz ham ko'tarinki kayfiyatda o'z nihoyasiga yetdi. Bizni maroq bilan tomosha qilganingiz uchun hammangizga rahmat. Sog' bo'ling, omon bo'ling, biz yana ko'rishamiz. Xayr. Ket. Gullar qo'yarlar.